Biz Xoja Ona restoranga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Mirjalolxon hamda Fatima oilasining nikoh oqshomlariga birgalikda guvoh bo'lamiz. Va ularni ayajonlariga ajoyib bo'lgan dasturlarimiz bor. Ya'ni kuyovning ayajonlari, Rana opamlarga, kelin ayajonlari, Mohir opamlarga, qolaversa qo'shaloq bayramlar, Mirjalolxon jiyanlari Bekzodjon hamda Behruzjonlarga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Mirjalolxonlar nomlaridan, ya'ni kuyov bilan kelin bola nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli baland xonadonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan Xoja Ona Tilmish Tantanali saroyda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta bugun prezident rais vakillari mana shunday joy bo'lgan Qo'shonaga qadam qo'yishda kelishlarining eng asosiy sababchilari bo'lmoq. Mirjalolxon hamda Fotima oilani tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Qolaversa men birinchi navbatda ularning onajonlaridan davomat yozgan ishonlar bo'ladi. Albatta mumkin bo'lsa kuyov bolamizning onajonlari Rana opamlarni va albatta kelin bolamizning onajonlari Mohira opamlarni davomat yozgan ishonlar bo'ladi. Mehmonlarning guldiron stansiyalar asosida marhamat. Marhamat Rana opamizni Mohira opamizni davomat yozgan ishonlar bo'lamiz. Marhamat Davlat Muntazir, Davlat Markazining Istatchi Muntazir. Assalomu alaykum, keling. To'ylar muborak bo'lsin, Mohira opa, joy bo'lgan nikoh oqshomlari sizlarga muborak bo'lsin. Bugun Rana opa sizga, Mohira opa sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz, ya'ni mana shu bugungi kechamizning qiroli hamda qirolichasi bo'lmoq Mirjalolxonlar va Fotima oilalar nomlaridan bir-biridan ajoyib guldastalar bilan tashrif berganmiz. Nimagaki Mirjalolxon ancha bo'ldiki bizga murojaat qildilarki, yaqinda o'zim uylanaman, o'zimni to'yim, lekin men onajonlarimni ko'proq xursand qilishni xohlayman. Nimagaki mana shu darajaga yetib kelishimizga onajonlarimiz sababchilar. Avvalambor dunyoga keltirganlari uchun, voyaga yetkazganlari uchun, ta'lim tarbiyalari uchun, hamma-hammasi uchun kattadan katta rahmatlar yetkazib qo'yin. Shu bilan bir qatorda albatta boshlanib kelgan tekuncha ta'zim qilishga tayyorman. Bizlarni mana shu darajaga beminnat keltirganlari uchun, tunlari biz uchun betor o'tkazdilar. Biz uchun o'zlari yemay bizga yedirdilar. Eng yoshlik, navqiron umrlarini bizga baxshida etdilar. Albatta onajonlarimizga eng chiroyli guldastalarni yetkazib qo'yamiz deganda, aynan sizlar uchun bugun kechamizning qiroli hamda qirolichasi bo'lmoq kerak kuyovlardan ajoyib bo'lgan guldastalar. Albatta guldiron stansiyalar bilan qo'llab-quvvatlantiramiz. Marhamat. Albatta Mirjalolxonlardan, Fotima oilalar nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta bugungi nikoh oqshomlari sizlarga muborak bo'lsin. Rana opa, albatta kelin muborak bo'lsin sizga. Mohira opa, kuyovlar muborak bo'lsin. Har kuningiz shunaqa shodiyona, shunaqa xursandchilik bo'laversin. Albatta hali bu hammasi emas. Davraga agar mumkin bo'lsa, Bekzodjonni, ya'ni bugun kechamizning to'y bolani, sunnat to'y bolani davraga taklif qiladik. Akajonlari Behruzjon bilan birgalikda bugun kechamizning albatta yana bir qirollari bo'lmoq Bekzodjonga, Behruzjonga ham ajoyib bo'lgan sovg'alar, ajoyib bo'lgan velosipedlar, ajoyib bo'lgan sovg'alar albatta. Tanlov markaziga olib keling. Bugungi kechamizning albatta qirollariga ham ajoyib bo'lgan sovg'alarni yetkazib qo'yamiz. Hurmatli mehmonlarning qo'llari bo'sh bo'lsa, albatta guldiron asqatchaklar bilan birgalikda marhamat. Bekzodjonga, Behruzjonga ajoyib bo'lgan sovg'alarni albatta tog'ajonlar, ya'ni Mirjalolxonlar nomlaridan qabul qilib oladi. Bugungi kechamizning qiroli bo'lmoq Mirjalolxon o'zlarining jiyanlariga mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alarni hadya qildilarki, ham sunnat to'ylar bo'lyapti, ham bizlarda nikoh oqshomlarimiz, albatta jiyanlarimiz xursand bo'lishini xohlardik.
ozgina bo'lsa-da kayfiyatlari ko'tarilsa, ozgina bo'lsa-da yuzlarga tabassum yugursa, biz uchun dünyadaki en baxtli insandan bizden başka bolaga hiç kim bo'lmasdi. Xohladim ki jiyanlarim ham katta bo'lsin. Kelajakda bularni ham nikoh oqshomlarga birgalikda guvoh bo'ladik dedilar. Nimaki yaxshiliklar bo'lsa, barcha-barchasini mana jiyanlarimga tilab qo'yindilar va aynan sizlar uchun, ya'ni onajonlarimiz uchun qalbimizdagi, yuragimizdagi to'rqatotdan isfarimizni yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganda, agar onajonlar mayli desalar, farzandlar nomlaridan to'rqatot dil isfarimni yetkazib qo'yardim. Poyingizga to'shang dunyoni. Tutib kelay simvol humoni. Mayli ko'ray hamma baloni. Ko'zingizda yosh ko'rmay ona. Mayli tunlar uxlamasam ham. Ich itimni kim bilsa ham g'am. Ko'zlaringiz bo'lmasa hech nima. Ko'zingizda yosh ko'rmay ona. Bu dunyoda mehr baxtim. Baxtim ham siz. Sizsiz olmadi. Dünyalardan topken cazıda kuzinizde yaş kurduğunda. Kuz yaş topsan aynı Osman. Kuyum bitsin köksümdeki can yıllamaysız. Hiç var, hiç kaçan. Kuzinizde yaş kurmayı konandı. Başlayacağım bu versatından. Hatta bugün geçen ziyaretle kurallar, hatta kurallar cazı bulmuş. Gelin köylerden kabul kalıp olasız. Yine bak bana acayip bu kadar fırsat çekilen, acayip bu kadar nikah okşamadan tuğuller, tahtaneler konuyup olsa. Hatta kileyim ben bunu bakın. Mikrofonu siz gelinize muhtemelen bak. Kilesine başlayalım. İki okuz yaşlıklardan. Kileyim ben de size mikrofonu verim ben. İki okuz yaşlıklardan bugün geçen ziyaretle kurallar, kurallar, yani kileyim ki olenge. İki okuz yaşlıklardan sizler değişsek. Merhabat. Rahmat onajonlarimizga bitta gudrar sansanglar bo'lsa, albatta rahmat. Rahmat mana shu joy bo'lgan telefonlar, albatta bugun kechamizda qurollar hamda qurolchilarga edi. Marhamat endi. Hurmatli kelin-kuyovlardan onajonlarga shaxsan o'zlari qo'llari bilan joy bo'lgan bitta sizlarga yetkazib qo'ymoqchi ekanlar. Marhamat san'atkorlarga iltimos qilardik. Fokus albatta. Marhamat kelin-kuyovlardan joy bo'lgan guldastalarda kutib olamiz birgalikda. Muborak yoriyor. Xonadonga fayz keldi, kelinchakka ergashib. Kuyovning baxti kuldi, bo'ydoqlikdan ajrashib. Men tilayman avvalo salomatlik, omonlik, uchramay ofat balo, ko'rmay yashang yomonlik. Baxtli bo'ling ilohim, kuyovtona kelinchak, bir yil o'tmay Allohim, tebrab tilsam kelinchak. Bugun bu xonadonga keldimiz qoli malak. Barcha mehmon mezbonga to'ylar bo'lsin, muborak deb albatta mana shu joy bo'lgan davrani davom ettiramiz. Marhamat hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi nomlarda chiroyli fotosessiyaga beramiz. Men hurmatli professional fotograflardan iltimos qilardim, chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysalar ham esdalikka qoladi, qolaversa tarixiy varaqlarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat galdagi nomlar fotosessiya barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etib qolamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.